وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره بسم الله الرحمن الرحيم ابن عبد البر رحمه الله bahjatul majalis kitoblaridan darsimiz davom etyapti bugun uchinchi avgust ikki ming yigirma ikkinchi yil o'tgan darsda haq va botil haqidagi mavzuni boshlagan ekanmiz shundan ibn abbos roziyallohu anhudan vabaratul makki rivoyat qiladilar men u kishidan bir kalimalarni eshitdim ular menga qizil tuyalardan yaxshidir va aytdilarki ibn abbos roziyallohu anhu ya'ni la te la tatakallamanna fi ma ya'nik hatta mawdi'an birinchisi o'zingga foydasi yo'q narsaga o'rnini ko'rmaguningcha gapirma ya'ni bir ishni foydasi yo'qmi o'rni emasmi gapirma chunki qancha haqni gapiruvchilar borki noo'rin joyda haqni gapiradida o'sha bilan ayblanadi demak haqda gapiryapman degani uni har qanaqa ko'rinishda har qachon gapiraverish kerak degani emas ekan qancha haqda gapirayotgan kishilar borki deyapti qancha haqda gapiruvchi kishilar borki deyapti uni noo'rin joyida gapiradida keyin shu bilan ayblanib yuradi odamlarni fahmiga qarab gapirish kerak shuning uchun haqda aytish degani hamma joyda hamma ham vaqt gapiraverish kerak degani emas uni ya'ni va ahmoq bilan ham halim bilan ham tortishma chunki ahmoq bilan tortishsang u senga ozor beradi va halim bilan tortishsang u seni qovuradi a ahmoq tushunarli birdaniga so'kishga o'tadi mana hozir ko'ryapmiz ahmoq bilan tortishsa onasidan so'kadi otasini ayblaydi endi halim odam seni qovuradi degani o'zimizda ham borku bu gap yog'iga qovurdim deydi shunaqa qilib achitib achitib gapirib halim odam tortishuvda odamni kuydiradi va birodaringni agar u sendan g'oyib bo'lsa sen o'zing u seni nima bilan zikr qilishini yaxshi ko'rsang sen ham birodaringni g'oyibligida o'sha bilan zikr qil ya'ni bir birodariniz siz yo'qligingizda siz haqigizda nimalar deyishini yaxshi ko'rasiz nimalar deyishini yomon ko'rasiz o'zi ham uni yo'qligida xuddi shunaqa qiling uni yaxshi ko'rgan narsasini gapiring yomon ko'rgan narsalarini yo'qligidan foydalanib gapirmang deyapti va shunday amal qilginki yaxshilik qilsa mukofotlanishini jinoyat qilsa jazolanishini biladigan bo'lib amal qil ya'ni hammasini o'ziga yarasha jazosi bor yaxshilikni ham yomonlikni ham shuni o'ylab qil endi ibn abbosdan mana bu nasihatlarni eshitgandan keyin haligi vobir aytdiki ey ibn abbos bu gaplar har biri o'n mingdan yaxshi ekanku dedi hikmatda endi ya'ni abbos ki bu gaplarda har biri o'n mingdan yaxshidir dedilarya'ni Yani ming dinordan yoki o'n ming dirhamdan nima bo'lganda ham o'zi pulga taqqoslanmaydi shunchaki u odamni savoiyasi shu o'n mingni ko'targani uchun shunday javob beryaptiabbosham yana aytadilar masud Man kana alal fa huwa wa in kana wahda. kim haq ustida bo'lsa garchi yolg'iz bo'lsa ham u jamoatdir buni ham o'tganmiz avvallar ko'pchilik odamlar haqni kamligi bilan ayblaydiku bitta o'zing to'rtta beshta odam deb ana shunga aytganlarda u odamlar haqdagi odamlar bitta o'zi bo'lsa ham u jamoat u ahli sunna va jamoa degani bugungi man demokratik saylovlardagi kabi kim ko'p ovozni olsa o'sha tomon ahli sunna degani jamoat degani emas haqni ustda bo'lgan odam jamoat deyiladi bitta bo'lsa ham chunki binoan aytdik bizda islomda unaqangi ommaviy jamoaviy qilib kim ko'p tomon bo'lsa o'sha tomonga qarab hukm berish yo'q ba'zan bitta odam haq bo'ladi o'shani gapi gap bo'ladi jamoatni gapi bo'ladi u va yana aytadi boshqa bir kishilardan rivoyat qilingan haq og'irdir shuning uchun ham uni talab qiluvchisi ozdir botilni talab qiluvchisi ko'p chunki yengil yoqadi hammaga haqni talab qiluvchisi kam nimaga og'ir haq va yana e aytadi haq ko'pdir lekin uni aytuvchilar ozdir ya'ni haqiqat qancha aytilishi kerak bo'lgan haqiqatlar borku hozir ham dunyoda qarasangiz to'g'rimi hmm. ana shuni lekin gapiruvchi oz hatto ahli ilmlarda ham ko'rasiz aytilishi kerak bo'lgan qancha gaplar turganda o'sha mustahab qilganda orqadan oldinga qarab yuvish kerakmi oldindan orqaga qarab yuvish kerakmi degan mavzudan nariga o'tilmaydi qancha haqlar turibdi uyeda aytilishi kerak bo'lgan Akmak, kalarken, okul, şuneyim, bu ham endi haqni og'irligidan va yana aytishadi ahmoq haqdan g'azab qilar ekan oqil botildan g'azab qilar ekan ana shuni ham tasdig'ini bugun ko'rasiz siz nima qilyapsiz odamlarga masalan qarang haqiqatni aytganingizda uni arpasini xomurdizmi hech narsa qilganingiz yo'q lekin kuyib ketaveradi yonaveradi shu oldida bo'lsangiz o'ldirib qo'ygisi keladi kamentlaridan ko'rasiz bularni qanaqangi pishqirib yuborishini bu nimadan ekan ahmoqligdanda bu haqdan ana shunday yonib ketadi oqil odam bo'lsa u aksincha botilni ko'rsa yonib ketadi deyapti g'azabi qo'zib mana muso alayhissalomi qissalarida ko'rdik bir odam bir odamni urib yotibdi misrlik bani isroillikni ana shu o'zi bani isroil odatda mazlum bo'lgani uchun yana bir zolim bu deb o'yladilarda de. shunday yonib g'azablaridan misrlikni urib o'ldirib qo'ydilar oqil odam mana shunaqa ah, bo'ladi ahmoqlarni ko'rasiz botilga kelganda halimlikni yoqib oladi hozirgi zamon tilida aytganda haqqa kelganda alami kelib ketaveradi bu ahmoqni alomati ekan endi o'sha ahmoqlarni nazdida oqil odam botildan g'azabi kelishi ham ayb shuni ham gapiradi ular nimaga buncha deydi baqiraverasan deydi sekin tushuntir deydi aslida oqil odam bo'lsa botilni ko'rganda jahl chiqishi kerak ekanda rasululloh ham shuning uchun ham ranglari o'zgarib ketardi yuzlari qizarib ovozlari ko'tarilib ketardi xutbada baqirardilar va yana aytiladi botil davlat yo'lida halok bo'lib ketganlar botil bilan yashayotganlardan da ko'pdir ya'ni botil davlatni himoya qilaman deb tiklayman deb o'lib ketadigan an yollanma askarchalar borku piyodalar ana shular ko'p deyapti u botil bilan keyin uni huzurini ko'rib yashaydiganlardan haqiqatdan mana shuni hozirgi davlatlarda ham ko'rasiz tepadagi to'rtta beshta işte amaldor o'sha so botil davlati bilan mazza qilib bi yashashi uchun pastda millionlagan odam o'lib ketadi yashaydigan odam o'zi ozgina lekin uni yo'lida o'laydigan ko'p fir'avnlar yo'lida qanchalar o'lib ketgan mana gitlerlar lenin stalinlar hozirgi zamon tog'utlariniham yo'lida qancha odam o'lib ketyapti o'zi de. nimaga o'layotganini bilmaydi ukraina urushida hozirgacha o'ttiz mingga yaqin askar o'lib ketdi deyishyapti nimaga o'ldi ular o'zlari ham bilmaydi tepadagi to'rtta beshta kattaonlarni yashashligi uchun o'lyapti shuni boshqa bir rivoyatda boshqacharoq kelgan ekan botil davlat yo'lida o'lib ketadiganlar haq bilan yashaydiganlardan ko'p deb kelgan ekan bir rivoyatda yana u ham to'g'ri haqiqatdan shunday haq bilan yashayotgan odamdan ko'ra botil davlatni ichida yashab o'lib ketayotgan odam ko'proq bo'ladi anushravon aytadi fors hakimlaridan bu agar ishlar ishtiboh bo'lib qolsa bilginki haq e'tiborsizlik va haddan oshish o'rtasidadir ya'ni senga agar bir narsa shubhali bo'lib qolsa bilmayapsan haqmi u botilmi o'rtasini ol haq bo'ladi deyapti haqiqatdan shundayda din o'zi g'ulu bilan haddan oshishni o'rtasida fotiha surasida ham shuni o'qiymiz yahud bilan nasoroni ham o'rtasida iso alayhissalom haqidagi aqidamiz ham xuddi shunday o'rtacha <muchos> yahudlarga o'xshab valad zino demaymiz u kishini nasroniylarga o'xshab iloh demaymiz endi bu gap bir ana shu ravonga o'xshagan kofirni gapi bo'lsada lekin ba'zi o'rinlarda to'g'ri haqiqatdan ham hamma vaqt bo'lmasa ham ko'pincha to'g'ri chiqadi abdulloh masud roziyallohu anhu aytadilar haqni gapiringlar haq bilan tanilasizlar unga amal qilinglar uning ahlidan bo'lasizlar ya'ni haqiqatparvar deb qanday taniladi odam u manavu tog'utlar beradigan medalga o'xshagan medal emas u kimdir unga bu unvonni beradigan haqiqatparvar deb odam haqni gapiravergandan o'z o'zidan olloh unga shu unvonni beradi odamlar ichida haqiqat haqiqatni aytuvchi deb bir odam kim mazlum bo'lsa dardini aytishga odam topolmasa o'shani oldiga keladi keyin murojaat qilib mana bu johillar o'ylaydiki kimdir bularni ta'minlab turibdi kimdir bularga ki o'rgatib turibdi ana shunaqa va unga amal qilinglar uning ahlidan ha. bo'lasizlar mana haq ahlidan bo'lish quruq uni gapirish bilan bo'lmaydi ekan u haqiqatparvar deb tanilishga sabab bo'lar ekan xolos gapirish ammo odam haqiqatdan haq ahlidan bo'lishni istasa unga amal qilish kerak ekan molik ibn anas anasrha aytadilar imom molik agar botil haqdan ustun bo'lib qolsa fasod yerda ustun bo'libdi albatta bu endi vaqtincha bo'ladi botil uzoq vaqt haqqa g'olib kelib davom etmaydi sinov bo'ladi u lekin o'sha paytda ham baribir fasod bo'lib ketadi hamma yoq botil haqdan ustun kelganda va yana aytadilar haqni lozim tutish najotdir va botilning ozginasi va uning ko'pi ham halokatdir ya'ni ozgina botil qilib qo'ysak hech narsa qilmas deyilmaydi ozi ham ko'pi ham uni zahariga o'xshaydida o'ldiradi haqni lozim tutish najot roziyallohu anhu salmon roziyallohu anhuga menga nasihat qiling dedilar u kishi aytdilarki haqqa xolis bo'lgin haq seni xalos qiladi ya'ni agar xolis haqiqatparvar bo'lsang haq seni halos qiladi dunyoda ham muammolardan oxiratda ham do'zaxdan haq insonni xalos qiladi va bu mana bu so'zdan olingan bo'lsa ham kerak deyapti muallif haqni aziz qilgin botil senga xor bo'ladi shundan kelib chiqqan bu gap deyapti haqni aziz qilsang botil oyog'ingni tagiga tiz cho'kadi yana aytiladi kimiki haqdan havosiga muvofiq kelgan narsalargagina amal qilsa botildan o'ziga yengil joyinigina tark qilsa bu qilgan ishiga ham ajr olmaydi va botilni gunohidan ham qutulmaydi aytadilarki kim agar haqdan faqat havosiga muvofiq kelgan joyigagina amal qilsada botildan o'ziga yengil joyini tark qilsa o'sha amal qilgan haqqiga ajr olmas ekan va tark qilgan botilini gunohidan salomat bo'lmas ekan chunki u haqni haqligi uchun amal qilgani yo'q havosiga to'g'ri kelib qolgani uchun qilyapti shuning uchun unga ajri yo'q botilda ham xuddi shunday u o'ziga yengilligi uchun tark qilyapti botilligidan yani, emas ana shuning uchun ham botillik gunohidan ham qutulmaydi deyapti yani, bir odam o'zining bir hasmiga aytgan ekan agar botilga qarab sen tez chopar bo'lsang bilginki haqni ustida sudralib yuruvchisan bu ham haqiqatdan to'g'ri gap botilga tez yugurgan odam haqqa nisbatan sekin bo'ladi haqni ustida qotuv degani yursa ursa ham yurmaydigan hayvonni qotuf deyiladi ana shunaqa bo'ladi deyapti ya'ni haqqa nisbatan u sekin bo'ladi yana ba'zi hukamolar aytadi ne'mat nafurdir nafur degani hurkib qochadigan yovvoyi hayvonlar bo'ladiku hurkib qochadi ana shunaqadir ne'mat deyapti har qachon bir narsa hurkib qochsa keyin o'zini o'rniga qaytishi qiyin ya'ni shuning uchun ham ne'matni qochirmaslik de kerak deyaptida ya'ni noshukurlik qilib keyin o'rniga qaytmaydi shuning uchun ham agar ne'mat qochsa uni tavba bilan chaqir qaytar ya'ni va undan oldingdagini esa davom ettir yaxshi qo'shnichilik bilan ya'ni o'sha ne'matga yaxshi qo'shni bo'lib unga yaxshi hamroh bo'lib shukrini qilib demoqchi oldindagi ne'matni davom ettir va husn tavakkul bilan yanada ziyoda eshigini och ne'matni eshigini tavakkul bilan ochasan ana shunda haq senga o'zini haqida tanishtirgan bo'ladi va o'zini haqida rost gapni senga xabar qilgan bo'ladi yana malik ibn umay rivoyat qiladi abu salama roziyallohu anhudan u kishi abuhr roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar shoirlar aytgan eng rost so'z labit so'zidir labit shoirni ismi ya'ni bu nima degan ekan bilinglarki ollohdan bo'lak barcha narsa botildir degan endi buni yani, avval ham shahlagandik biz adashmasam asmo sifat darsida sharhladik ollohdan boshqa hamma narsa botildir degani e, bu voqelikka zid gap emas ollohdan boshqa hamma narsa o'tkinchidir degani yana aytishadi de, arablar aytgan gaplar ichida eng rosti mana bu so'z ekan uhammad rasululloh sallallohu alayhi vassallam haqida aytishgan biror tuya ustida muhammaddan sallallohu alayhi vasallam vafodorroq va yaxshilik qiluvchi kishini ko'tarmagan endi bu gaplar hozir biz mavzumizga daxli haqiqatda bu shuning uchun ham haq bobida keltiryaptilar en hozir aytishyaptiku hattoki goglega yozsangiz yer yuzidagi eng mashhur kishi kim deb rasululloh chiqarib beryapti deyishyapi haqiqatdan shundayda eng mashhur kishi va eng haqiqatparvar zimmani hado qiluvchi kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallam xotimiy aytadi arablar aytgan she'rlar ichida eng yaxshisi imrul she'ri iqy sherisen talab qilgan narsalar ichida eng muvaffaqiyatlisi ollohdir yaxshilik esa musofirning eng yaxshi haqibasidir chamadoni ya'ni safarda chamadon ko'tarib yurgandan yaxshilik qiluvchi bo'lib yursang o'sha eng yaxshi insonga zaxira muso alayhissalom qissalarida ko'rdik madinaga ketishlarida hech qanaqangi chamadon olib ketmadilar lekin madinaga ketishdi ham ketgandan keyin ham hammaga yaxshilik qildilar ayollarga bu buyoqda misrda bani isroilga shunig uchun ham hech xor bo'lmadilar salab aytadi sen aytgan she'rlar ichida eng rosti shunday she'rki sen uni aytsang to'g'ri aytdi desa odamlar ana shu o'zi eng to'g'ri gap bo'ladi shunday gapki u to'g'ri aytyapti desa odamlar sizga qarab gapirganinizda jafar muhammad aytadi biror kishi musulmon banda ollohga xolis bo'lmaydi o'z nafsida agar unga haqni olsada va undan haqni berilsa illo ikki xislat bilan xolis nasihatgo'y bo'ladi bo'ladiollohdan keladigan rizqqa qanoat qilish bilan va ollohdan keladigan narsaga rozi bo'lish bilan ya'ni maqsad o'sha ikki xislat bo'lsa odamda shunda banda o'zini nafsidan ollohga xolis bo'lgan bo'ladi Yani ba'zi solihlar aytadi ollohim men senga tajovuz va fasodni yerda ustun bo'lib ketganini shikoyat qilaman va haq bilan uning ahlini o'rtasini to'sayotgan tamalardan senga shikoyat qilaman degan ekan op keyin ba'zi baytlar keltiribdilar bularni o'qish muhim emas mana shu yerda kitobni birinchi qismi tugadi yani birinchi qism bu ikkinchi juzdan muallifni taqsimi bo'yicha endi ikkinchi qism bunda 3-chi va 4-chi juzlar bor shundan birinchi bob hayo va vuqor haqida rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar barcha dinning xulqi bor islom dinining xulqi hayodir Ya'ni hamma dinning o'ziga xos bir xulqi bor deyilyaptia xulqi de, ya'ni islomda esa eng asosiy xulq bu hayo va yana aytadilar hayoning hammasi yaxshilik va yana aytadilar "Mu'min uyatchang karamli bo'ladi fojir pismiq pastkash bo'ladi mo'min odam ana shunaqangi bezbit bo'lmaydi bu fojirni alomati deyilyapti pismiq pastkash bo'lishlik va qizg'anchiq ichidan pishgan deydiku ana shular hammasi fojirlarni sifatlari uyatchanglik saxovatlilik kerak bo'lsa o'zini haqqini ham uyalib birovga beribborveish ana shu mo'minni sifati va yana aytadilar olloh uyatchang halim iffatli kishini yaxshi ko'radi va tili yomon <laughs> fe'li yomon <laughs> va qaysarlik bilan so'raveradigan <laughs> odamni yomon ko'radi tili buzuq tilidan faxshlar chiqadi fe'li buzuq fe'lidan faxshlar chiqadi va so'raganda yopishib oladi dk uyalmaydida ya'ni ana shunaqa odamlarni olloh yomon ko'radi sulaymon alayhissalom aytgan ekanlar hayo iymonning nizomidir agar nizomga putur yetsa undagi narsalar ketadi shunga o'xshab hayoga putur yetsa iymon ham ketadi iymon nizomi buzildi va qur'onda mana bu oyat arof surasining yigirma oltinchi oyatida libasu taqvo qoir degan lloh taqvo libosi yaxshiroq deganda shuni tafsirda ulamolar hayodir u deyishgan ekan taqvo libosidan maqsad odam chunki bunday ustida yuzida ko'rinib turadida u shuning uchun ham mana ayollar ham birinchi o'rinda hijob kiyishdan avval hayo libosini kiyish kerak qancha hijoblilar borki lekin hayol libosini kiymagan ya'ni kiyimi bor hijobi uyati yo'q bu eng yaxshi libosni yeyishgan degani va yana ayhai viqor ollohdan olloh kimga viqor bersa uni yaxshilik siymolari bilan sifatlabdi qolgan yaxshiliklar ham shuni ortidan kelib chiqadi ya'ni va yana aytishadi kim hikmat bilan gapirsa ko'zlar unga viqor yani, adam, ki, bilan mulohaza qila boshlaydi ya'ni odam agar odamlar tomonidan viqor ehtiromga yo'liqishni istasa hikmat bilan gapirish kerak o'z o'zidan ko'zlar sizga viqor nazari bilan qaraydi keyin hasan basiriy aytadilar to'rt xislat borki kimda bo'lsa ular komil xislatlar bo'ladi bular o'sha odam komil bo'ladi yani. kim o'z sifatlardan bittasi bilan bog'lansa u qavmining solihlaridan bo'ladi bittasi ham yetadi solih qilishga deyaptida de, insonni ya'ni birinchisi uni yo'lga solib turadigan dini bo'lishi ikkinchisi uni to'g'rilab turadigan yani aqli bo'lishi uchinchisi uni saqlab turadigan obro'si bo'lishi to'rtinchisi uni yetaklab turadigan hayosi bo'lishi haqiqatdan bu to'rtta narsa bo'lsa odam komil bo'ladi uni bittasi bo'lsa ham yetadi odam o'zinday solih bo'lib yurishiga birinchisi masalan dini deyapti qarang de. shu bo'lsa ham bo'ladida o'zi haqiqatdan odamni to'g'ri yo'lga yetaklashligiga kifoya ikkinchisi aqli deyilyapti bu de ham o'z o'zidan dinga yetaklaydi odamni uchinchisi obro'si deyilyapti ko'p o'rinlarda odamni taqvosi aqli gunohdan qutqara olmaganda obro'si gunohdan qutqaradi insonni ya'ni qiyomatdan qo'rqmaydi to'g'ri va bu gunohni ortidan kelib chiqayotgan narsaga aql ham qilmaydi lekin obro'si to'kilishliginigina o'ylaydi keyin o'sha gunohdan tiyiladi shu ham yaxshida endi nima bo'lganda ham tiyildi gunohdan hasab yasun deyapti shuning uchun ham obro' odamni gunohdan tiyadi asraydi ya'ni hayo va uni yetaklaydi deyilyapti mana shu to'rtta xislat insonni komil qiladi oysha roziyallohu anhu aytadilar olloh ansorlar ayollarini rahm qilsin hayo ularni din ishlaridan so'rashdan man qilmadi endi dinda o'rganishda unaqa hayo deb tiyilib olmaslik kerak shuning hayo bobida keltirilyapti va yana aytadilar makormul axloqning boshi hayodir makormul axloq go'zal xulqlar degani shuni boshi hayo yana nabiy sallallohu alayhi vasallam vassalam buni ko'p o'qiganmiz odamlar avvalgi payg'ambarlar kalomidan yetgan narsalar hikmatlardan biri shuki agar uyalmasang bilganingni qilaver bu ijozat emas albatta tahdid uyat yo'q ekan boshqa narsa bilan seni to'xtatib bo'lmaydi degani hayo odamni aslida to'xtatish kerak va shuning uchun ham arablar aytishadiki kishi modomiki hayosi bor ekan yashaydi xuddiki cho'p pusti bor ekan hayot bo'lganidek daraxt cho'pi po'stini shilib tashlsangiz qurib qoladi to'g'rimi po'st tursa yashaydi ana shunga o'xshab odam ham ustida hayo libosi bor ekan yashaydi agar odam hayo libosini yechib tashlasa po'st shilib tashlangan shohadek bo'ladi u odamda endi hayot yo'q ya'ni ma'nan o'ldi u odam beti yo'q deydiki shuning uchun ham o'zimizda terisi eshak terisidan qattiq ekan deydi mana shu daraxt shoxasi tirik bo'lsa daraxt tirigi bo'lganga o'xshatilinadida abu dulaful ijli aytadi agar sen obro'yingni saqlab bir gunohdan tiyilmasang xoliqdan qo'rqib bir gunohdan tiyilmasang maxluqni rioyasini qilib bir gunohdan tiyilmasang bilganingni qilaver di odamni mana shu uchta narsa to'xtatish kerak yo uyat obro'ying to'kiladi axir hozir bu ishni qilsam deb yo xoliqdan qo'rqish eng avlosi shu aslida lekin hamma endi buni qila olmaydi yoki maxluqni rioyasini qilish manabu yerda odamlar <laughs> qarab o'tiribdi axir deb ozroq andisha qiladi ya'ni bu ham shu hayoga o'xshash agar shu uchta narsa seni to'xtataolmasa deyapti bilganingni qilaver foydasi yo'q boshqa narsani senga solih ibn janoh aytadi agar kishining yuzini suvi kamaysa hayosi kamayadi va yuz agar unda suvi kam bo'lsa unda yaxshilik yo'qdir yuzi suvi kamayish degandan maqsad bu yerda o'sha o'zimizdagi gap teri qattiq bo'lib ketishi beti yo'q odam uyalmaydi hech narsa qilmagandek o'tiraveradi katta gunoh qilib qo'ysa ham keyin unaqa odamda hayo kamayib ketadida keyin yaxshilik bo'lmaydi yuzda endi odamlar mana shu narsaga yordam ham beradi ko'pincha bir odamlarni beti yo'q bo'lib ketishiga maxfiy gunoh qilib yurganda olib chiqib uni hamma yoqqa sharmanda qilishadi kovlab yana keyin u odam uyalmay qo'yadi o'sha ishidan oddiy qilaveradi keyinu shuning uchun ham maxfiy gunohlarni ochmaslik kerak gunohkorlarni bu gunohini oqlab berish bo'lib qoladi ummayat ibn abu salt qadimdagi shoirlardan bu ibn judan degan kishi saxovatlik bir odam o'tgan mushruklardin o'sha haqida aytadi uni maqtab bu gap garchi bir shoirni e, kofirni madhi haqidagi gapi bo'lsada olloh taologa ham shuni ishlatadi ulamolar chunki ma'nosi to'g'ri nima deydi bu qarang ibn judanni saxovatini maqtab men seni oldimga borib hojatimni aytsammikan yoki sendan uyalishim menga kifoyamikan seni sifating o'zi hayoku karamlik odam tong ham uni karamligidan o'zgartirmaydi tun ham uni karamligidan o'zgartirmaydi agar kishi senga maqtov aytsa unga u uh, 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 maqtov aytishi senga sendan borib so'rashidan unga kifoya qiladi ya'ni aytmoqchiki mag'zi bu gapni ibn judan shunaqangi bir hayoli odam bo'lganki va saxovatli odam endi bu umt abu sil unga borib aytyapti men sendan hojat so'rasammikan yoki so'ramasdan uyalib o'tirganimdan o'zing tushunib berasanmikan o'zi sen shunaqangi o'zing ham shunaqa hayollisanku va saxovatlik bo'lsa odam kechqurunmi kunduzimi uni saxovatini o'zgartirmaydi ya'ni hozir vaqtida kelmading yarim kechasi kelganing uchun bermayman peshinda kelding deb hech qachon vaqt saxovatlik odamni saxovatdan to'xtatmaydi va kishi senga sano aytishi e deyapti maqtab seni sendan narsa so'rashiga kifoya qiladi deyapti haqiqatdan keyin aytiladi o'sha ibn judan so'ramasa ham mana shu maqtovlari va uyalib so'raolmay o'tirgani uchun berib yuborgan narsa unga u saxovatli odam bo'lganda u aytiladiku ya'ni uni o'sha katta bir qozoni bo'lgan ekan narvon bilan ustiga chiqilar ekan uni mana shu qozonda ovqat tarqatgan odamlarga ana shu gapni keyin aytyapmiz ulamolar olloh Allah taologa ishlatishadi haqiqatdan ham ollohdan hayo qilishingiz unga maqtov aytishingiz undan narsa so'rashingiz o'rniga sizga kifoya qiladi keyin so'rashingiz hojati yo'q u nolalariz unga aytayotgan maqtov hamdu sanolariz haligi hadis shunga ishora qilinganda hadis agar bandam menga sano aytishi mendan so'rashidan uni mashg'ul qilayotgan bo'lsa so'raganlarga va ularga berilgandanda yaxshi narsalarni unga beraman degan so'raganlarga so'raganidan ko'ra yaxshi narsasini unga beraman degan shuning uchun mana qiyomatda ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar shafoat so'rash uchun robbimga boraman deb bir maqtovlarni aytaman deganlar menga shafoat ber demaydilar lekin ana shu maqtovlardan keyin so'rab yotishlariga olloh hojat qoldirmaydi o'zi beradi yani, yani. asm aytadi ya men bir arobiyni aytayotganini eshitdim kimga hayo libosini kiygizgan bo'lsa odamlardan uning aybi maxfiy bo'ladi ya'ni hayoli odamni odam odam, odam odamlar ham aybini yopadi uyatsiz odam borgan sari shamanda bo'lib ketaveradi o'zini o'zi shamanda qiladi u keyin uyatsiz odam xuddiki mana yolg'onchi odam h m sifatda aytdik odamlarga bir ikki marta uyatsizlik bilan tanilingandan keyin unga tuhmat qilib gapirilgan fe'llarda ham odamlar unga tasdiqlayveradi chunki ko'rishdi unda bir ikki marta o'sha uyatsiz ishlarni ammo hayoli odamda agar aksar payt odamlarga hayo bilan tanilgani uchun bir ikki marta yomon ishni işte qilgan taqdirda ham odamlar ishonmaydi qilmagan bu deydi ana shu odamlardan uni aybini o'zini aybini kishi maxfiy qiladi hayo bilan ya'ni, yani. mana shu işte tugadi bob keyingi bob husni xulq va yomon xulq haqida ekan inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz allohu alam